Çünkü Jeep avtomaşinası, karanda Jeep avtomaşinası dostlar. Körülerçi 3600 geçecek, koşulsak yeter. Ake, nakardarımız var. Ne aldı koştuk mıydı? Nakardarımız var. Altını etrafıda gelişemiz mi? 2000 flüb olsa, variant yiyem. Nasıl hesabı doğru ki geliştiğin ki ona yeti bu arayken. Sonraki maşinlerden kopra çıkarışken hareket kılaman. Videomuz yoksa like basıp abone olmayan basıp abone olup beyin. Caydar içe video çıkaramız bugün. Videoyu başladık. Turlar gibi, hakan turlar gibi falan. Eke bir de baka soruyorum hemen. İki, üçü, sekizge bir aslında eke. Öyle bir görüş gerek. Öyle bir görüş gerek. Yarın pul zarar. Pul zarar. Eke yarın pulumuz ne? İki ilge var yani ki bir aslında. Gelişen. 700 dolar. 500 dolar otu veriliyor abi. Daha kolaysa. 11 bin cidçe tükkayeti yapsak ya. Onu yarın kamı var. Assalamu alaikum dostlar, sizler bilen uzdrayf etmeniz, Slamcan sizlerine ayıp ona sığlı ravişte kurtulganından cüdayım kursamdan dostlar. Kokan Maşina Bazar'dan sizlerge ikinci kısımda takdim etişke tayyormen dostlar. Video yok adlıgı ümitlemen cüdayım kızıkarlı buldu. Cüdayım caydarıcı buldu dostlar. Siz olası yoksun like basıp, abone olmayan bu siz abone olup kongroşa filmesine basıp gelsinler. Videomuzu başladık. Abonacılarımız için Matiz Best avtomaşinası neçinci yıl ege? 2006 yılda işler çıkarılıyor. Lux kondisyonerleri geçip oraya dostlar. Ben onları yaş kolatı, sakacizke şokları var. Totali motor, 3. paketli redüktörümüz, kondisyoner, hidralika. Akümünatörümüz yakışı mı? Yangi akümünatör. Ake tirişçilik mi, egelerden mi? Uzlenge barterge otken. Ejikar pultlarımız. Magic Airpods'larımız, Mitefon kolonkaları var. Dağılası. Hemen içki haletleri, dostlar. Bana Mitefon kolonkaları. O da arkadan kolonkaların kursu tamamen. 65 TL'lik temir metin onlatılgan. Bana dostlar, 65 TL'lik temir metin. Eşiler de var. Kolonkaları eşi de, aldı eşi de, küçükine kolonkaları var. Şimdi aldı arka rezinkelerden geçip geçerdik. Xudo xolasa bexijolat tekshirib olamiz. Bexijolat. Ustadan keyin notarisga pul berishaveradi. Xudo xolasa. Kraskasi toza. Kraskasi shu chap eshik, chap qanotda, uchinchi kraska bor xolos. Xudo xolasa aytilgan 15%cha. Ustida ichiga o'tmagan, yechilgan joyi ham yo'q mashinani. Xudo xolasa. Agarda bu tomondan topsak, o'tib beraverasizmi? O'tib berilaveradi. 700 dollar. 500 dollar o'tib berilaveradi. Xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 3600 dan o'tib beraman. 3600 dan o'tib beriladi. Qanchaga bermaysiz sir bo'lmasa aka? 33 ga berganim yo'q. 33 dan jinday qo'shilsa ketadi. Ketadi, xudo. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, barterga yo'q. Faqat naqd pulga. Shu. Bankgacha? Bankga ham kelishaveramiz. Bankga 15 milliongacha beradi, bemalol. Ha, shunaqa beryapti. 14 million, 15 million beryapti. Xudo xolasa, be nimasiz, bekafilsiz beryapti. Shu, shu. Xudo xolasa. Bozorlaringni bersin, boshqa mashinaga barterga ham kelishaveradi, xudo xolasa. Bahol kelishaveradi, maylini sizga. Xudo xolasa. Bozoringizni bersin aka, sog' bo'ling. Obunachilarimiz uchun Gentra avtomashinasi nechinchi yil aka? 2017 yilda ishlab chiqarilgan Eurotor gazimizdan bor ekan, o'zini zavodskoy gazlar bilan ekan, 1.5 million motor, gidrolika. ABS sistemi kondisyonerlari bor ekan dostlar. 2 euro 1 1 euro. 1 euro ekan dostlar. Mana mexanika korobka. Aka egalaridanmi yo tirichilikmi? Yo'q, egalaridan. Toza egalaridan yashayapti dostlar mana. Orqadan chexol bo'liklari dostlar. Kraskasi toza, petnora stopkasi ham yo'q deyilyapti dostlar. Xo'p, chizilgan qirilgan joylari ham yo'q xudo xolasa. Davernizga ham beraverasizmi aka? Davinizga berilmaydi. 100 talik temir metin o'rnatilgan. Mana zapaskasi bor, yurgan tushgan, chiziq o'chgan ekan xolos do'stlar. Damkrat kulichlarigacha bor. Narxini qancha deyapsiz aka? 11 ming jichcha tikka aytyapsiz aka. 10.5 kami bor. Ha, kami bor. Xudo xolasa. Qanchaga bermaysiz aka? Mashina prizlar 9.5 olsa. 9.5 ga bermay turibsiz. Jinde 100 sum 200 sum qo'ysa, beramiz. Xolisa ketib qoladi. Yo shunday qilgan narxiga dehqoniga berib yuborasizmi? Endi ha, dehqon olaman desa beramiz. Dehqoniga o'sha bermagan narxingizga, mashina purishga bermagan narxingizga berib yuborasizmi? Minaman degan obunachilarimiz uchun mana dehqoniga berib yuboraman deyaptilar, do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi, boshqa mashinaga barterga? Yo'q, narx pulga.
Fakat naqd pulga kelishlar ekan. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini bankdan bersak bo'laveradimi? O'zaro ajdaniyasi ham bormi? Ay, kelishaveramiz. Kelishish imkoniyati bor ekan do'stlar. Bozoringizni bersak aka, sog' bo'ling. Next 2 so'ragan obunachilarimiz uchun Next 2 avtomashinasi ekonom variantda 2010-yilda ishlab chiqarilgan 3 pakalini reduktorimiz, gidravlikamiz, derkor akkumulyator hamma yo'q joy-joydami aka? Xudo xolasa, yurgani qancha? 206 ming yurgan ekan. Balonlari yaxshi holatda, hadoylari yaxshi aka. Hadoylari zo'r ekan do'stlar. Mana ichki holatlari do'stlar. Egalardan yo tirichilikmi aka? Tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, sog' bo'lasiz. Xolasa, mana orqadan ko'rinishlari. Hop. Oba, ocha qolaylik mana do'stlar. Tay qismlari, orqa ko'rinishlari. 100 talik temir meta o'rnatilgan ekan. Temirmi? Turib ko'raylik, temir ekan do'stlar. Daverniskan berorasizmi aka? Daverniskan berorasizmi? Daverniskan berilaverar ekan. Hop, kraskasi necha foiz? Chap qanotida bor. Aha. Keyin shopir tomonda petno bor eshigida. Shopir tomonda petno bor ekan eshigida. Hop, narxini qancha deyapsiz aka? 5300 kami bor. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Faqat naqd pul. Yarim pulimiz naqd aka. Qolganini bankdan bersechi. İmkoniyati yo'q. Faqat naqd pulga kelishiladi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati yo'q. Faqat naqd pulga kelishlar ekan do'stlar. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Malibu so'ragan obunachilarimiz uchun Malibu avtomashinasi arzonga berib yuboraman deyaptilar akamiz. Nechinchi yil? 2012-ga 13. 13-ga 12. Hop. Ikkinchi payisi ejikar qimmat pulti bor ekan. Koja salon. Mana do'stlar, ichki holatlari, oyna ko'targichlar, baka oynalar legirovkasi, aerobaklari, mexanik korobka. Mana koja aralash material sidinalari bo'lganda ham juda ham komfortli. 230 yurgan. Kecha yurib qo'ygan ekan. Motor bo'lgan bo'lmagan? Motori yangi remont. Yangi remont qilingan, xudo xolasa behijolat ekan-da. Hozir ichki holatlarni ham ko'ramiz. Ochib beraman. Ha, bo'ldi. Mana ochildi do'stlar. Koja aralash material sidinalari holati ideal holatda, mana yoppa ko'rinishlari, patroniklari bor. Bo'lganda ham qalampirmunchoq. Ova. Pulti yonidami? Ha, pulti yonida emasmidi? Pulti yonida emas ekan, balonlari yaxshi holatda. Hop, oldi ochiq bo'lsa kerak, oldini ko'ramiz. Bo'lmasa, oldi ochiq ekan mana do'stlar. Ova. Hop. Motor yangi remont bo'lgan ekan. 4-chi pakalini Euro 4 italyanskiy gazimiz. Akkumulyatorlari yaxshimi akkumulyatorlari, hoja aka? Akkumulyatorlari yaxshimi? Yaxshi. Akkumulyatorlari yaxshi. Hop, rasxoti? Yo'qmi? Rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Bir zapravkasi 300 yuryapti pakalina 4-chi pakalinaga. Xudo xolasa, behijolat gidravlikalari bor ekan do'stlar. Hop, kraskasi? Kraskasi 2 teshigini pastda. Qaysi eshigi? Mana shu eshigi pastida, tizig'i pastidami? Tizig'i pastida kraskasi bor ekan 2 teshigida. Qolgan joylarda yo'q. Yo'q. Qolgan joylarda yo'q. Narxi qancha deyapsiz? 12000 kami bor. 12000 kami bor. Kami pul zaril. Pul zaril. Aka, yarim pulimiz naqd. 2 yilga variantga berasizmi? Kelishamiz. 2 yilga variantga imkoniyati bor. Yo, bank demeli, o'zaro kelishaylik. O'zaro 1 yilga kelishamiz aka. O'zaro 1 yilga variantki imkoniyati bor ekan do'stlar. Boshqa mashinaga barterga? Bor. Любой Daewoo avtomobiliga barter qilamiz. Tikodan boshlab Cobalt, o'sha Gentra, Lacetti hammasiga barter qilamiz. Barter bor. Velosipedi bo'lsa ham bo'laveradi. Zato yuradi-ku, deba? Zato yuradi-ku. Xudo xolasa, yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Egalaridan xudo xolasa tezda sotilib ketsin aka, bozoringizni bersin. Iloyim. Bu ham ish kasbdorlarga baraka do'stlar. Mana do'stlar, Hyundai avtomashinasi ko'ringlarchi do'stlar, bir voshdan tekshirib ko'rib chiqamiz do'stlar. Nechinchi yilga? 2018. Yurgani? 22 mingdan tushib beraman. 22 mingdan tushib beraman. 75 ming km yurgan, konditsioner, ABS sistemasi bor. Rullari elektronika do'stlar. Hop, mana. Akkumulyatorlari yaxshimi? Yangi. Yangi akkumulyator. V-obrazli motor. Necha obyom? 2.9 mi? Ha, 2.9. 2.9li avion motoridan do'stlar. Hozir yana qo'shimcha ma'lumotlarni bilamiz. Mana ichki holatlari, koja salon. Mana do'stlar, kimlik kontrol, kruz kontrollari bor do'stlar. Hamma yo'q bu. Xudo xolasa, oyna ko'targichlari mana do'stlar. Rullari ham abagrif ekan.
qo'shimcha ma'lumotlar shu. Stabilizator funksiyasi ham bor ekan. Fullar ekan, orqalari full ekan. Javohon nech pul bu? 22 mingdan tushib berilar ekan. Mashina haqiqatda yaxshi holatda ekan. Hop. Kraskasi qanaqa aka? Kraska petma metalari bu aytmaydi. Oldi orqasi butun. Oldi orqasi butun, bexijolat tekshirib olinaveradi. Misol uchun aka Yevropaga chiqsa ham bo'laveradi shu nomerda. O'sha bushanisidan o'zi turistlar keladi yonidan. O'sha o'tirib yuradi yonidan. Fulidan. Fulidan. Narxi qancha deyapsiz aka? 22 mingdan tushib beraman. 22 ming kami bor, qanchaga bermaysiz aka? 17 ming qildi mashina purishlar, 17 ming qildi. Jinda qo'shilsa ketadi, xolasa. Boshqa mashinaga? Barterga? Yo, barter bo'lmaydi. Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga? Ha, unaqa bo'laveradi, chipchi kelishaveramiz. Xudo xolasa, bankka ham kelishib qolaveramiz, ha? Ha, bankka ham kelishaveramiz. 18 yurgan, toza 18. Bozoringizni bersak aka, sog' bo'ling. Next 3 avtomashinamiz nechinchi yil aka? 2010 ichkarida egasi. Ichkarida egasi. Mana, balonlari yaxshi holatda bo'lganda ham hozir egalaridan so'raymiz. Do'stlar, nechinchi yil aka? 17 ga 18. Aha. 4-chi pozitsiya avtomat kanopka. Yurgani? Yurgani 60 ming yurdi, toza kraskasi. Bir tomchi kraskasi yo'q. 4-chi pokolenya ejektorli metan qo'yilgan. Kraskasi yo'q. Pulti bor. Ejgar pultlari bor ekan. Bir boshdan ko'rib chiqamiz yana do'stlar. Qo'shimcha ma'lumotini hozir ko'ramiz. Mana do'stlar. Xo'p, oldi orqasini hozir ochib ko'ramiz. Mana ejgar pultlari. Chiroyli tonirovka bas pardalari bor ekan do'stlar. Oldi orqasini ko'rsak, mana bo'laklar tashlangan. Mana konditsionerlar ishlab turibdi, Eurotor gazimiz ham bor ekan, italyanski chig'ollari maloshnik. Mana do'stlar, juda bob joyga qo'yibsiz-ku. Hozir ko'ramiz. Kraskasi toza deyishdi. Uzr aka. Hop, Eurotor italyanski gazlarimiz. 1.5 obyom 16 klapan 4ta boshin konditsioner. ABS sistemamiz, gidravlika holati yaxshi, xudo xolasa. Davrimizga ham berilaveradimikan? Yo'q, aformadagi. Aformaynat. Aformayna qilinar ekan. Xo'p. Hozir egalaridan so'raymiz. Narxlarini 90 talik temir meta o'rnatilgan, zapaskasi bor, yurgan tushgan, tizig'i o'chgan xolasa, xudo xolasa. Xo'p. Aformayna qilinadimi yo'q? Aformayna qilinaveradi. Tirichlikda? Dehqonmiz. Dehqonlardan xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? Bo'ladi, aytib ko'rganim. 8dan 100 tushib beradi. 8dan 100 tushib beriladi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, bank qilib beramiz. Bank qilib berish imkoniyati bor. Yarim pulimiz naqd bo'lib, bank imkoniyati bor ekan, o'zaro 1-2 oyga imkoniyati bor, xudo xolasa. Xudo xolasa, yo'lda qilib kelishtirib berishadi egalaridan do'stlar. Bozoringizni bersak aka, sog' bo'ling. 2020 yilda ishlab chiqarilgan, yurgani pashti yurmagan desa ham bo'ladi. Qancha yurgan ekan? 4000. 4000 km yurgan ekan do'stlar. Aka egalaridanmi yoki tirichlikmi? Tirichlik, yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Oyna ko'targichlari 2-chi pozitsiya. Generalni qilib beramiz. Generalni qilib beriladi. Hop. Aerobaklarimiz 2 ta aerobak, mana. Ichki holatlari salafarlar taqib uyga olib ketishga tayyor turibdi. Karantindan oldin chiqqan uyda turibdi. Ha, karantindan olib chiqib uyda turgan mashina ekan do'stlar. Oldi orqasini ko'ramiz. Oba, kraskasi toza, petnur ehtiyobkasi yo'q. Ejgar putlari ham qo'yib qo'yilibdi. 1.5 obyom motor, 16 klapan, 4ta poshin, gidravlika, ABS sistemamiz. Konditsionerlari bor, xudo xolasa. Hop. Mana bu tomondan yoppa ko'rinishlari do'stlar. Hozir orqasiga o'tamiz, orqasini ko'rib o'tamiz. Mana hali benzinda yuribdi degan do'stlar. Hali gaz o'rnatilmagan ekan. Salondan chiqqancha turibdi shunda. Xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 9200 tushib beramiz, kelishaveramiz. 9200 tushib beriladi. Misol uchun 3000 4000 pulimiz bo'lsa, qolganini o'zaro nasl savdoga kelishamizmi aka? Bankka kelishamiz. Bankka kelishish imkoniyati bor. Boshqa mashinaga barterga? Beraveramiz, mashina holati. Mashinaning holatiga qarab turib kelishaveradi, xudo xolasa. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Next 2 ni qorasidan so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha aka? 300 mingdan oshiqroq yurgan, motor bo'lgan bo'lmagan? Motor bo'lmagan. Davrinsga ham beraverasizmi aka? Davrinsga ham beriladi. Egalardanmi yoki tirichlikmi aka? Tirichlik. Tirichlik yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Hadoylari yaxshi. Hadoylari yaxshi, xudo xolasa. Xo'p, mana ichki holatlari luks salon ekan, oyna ko'targichlari. Mana do'stlar, chiqol poli qilingan, hamma yog'i ideal holatda do'stlar.
orkasını görsek, out sistemasını sırası uçursak, de kılıp bana dostlar. Mikrofonları. Yaxşı, Lacetti bar onlatılgan, Pioneer kolonkalar onlatılgan eken. Hop, degenle, Allah orkasını ağzı görsek, şimdi. Hop, eken o motor, motor rasotu yok ha. Motor rasotu yok eken, 3 pekelerinde redüktörümüz, hidrolika, akümülatörleri yaxşı. Akümülatörleri yaxşı eken dostlar. Hop, kraskası toza mı? Petnosu. Kaçıncı ayda petnosu var? Arkalar buferde. Arka buferde. Arka buferde varken başka ayda yok. Doğalasa yok. Arkalarını görsek. Dostlar. Bana az arkası kalit dolamız. Kalit o zizde mi ki? O zizdeyken az alıp nakılınadı. Narxini qancha deyapsiz aka? 4.5. 4.5 ming kami bor. 4.5 kami bor ekan do'stlar. Oba, mana skoch ekan. Temirga ham kelishib olsak, olib beriladi. Bu yerlari tekshirib olasizlar do'stlar. Ochib bemalol tekshirib olasizlar. Yamaga qo'yib turib, taylarni ham tekshirib olasizlar. Bexijolat ta xudo olasiz. Qanchaga bermaysiz aka sir bo'lmasa? 3600 ga beraman. 3600 ga chiqcha qo'shilsa ketadi. Tepasida kelishiladi. Boshqa mashinaga barterga ham kelishiladimi aka? Faqat naqd pulga o'zaro ajdaniyasizchi. Gaplashish imkoniyati bor, bankka ham kelish imkoniyati bor xudo xolsa. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi do'stlar. Bozoringizni bersak, sog' bo'ling. 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekonom variantda 3-chi pakalenar reduktorimiz bor, gidrolika, akkumulyatorimiz yaxshimi? Akkumulyatori yangi. 15lik diski yangi balon ekan do'stlar. Hadoylari yaxshi. Xudo xolasa. Yurgani qanchaga? 324 ming yurgan prostoy salon, konditsionerlari yo'q ekan do'stlar. Xo'p, mana ichki holatlari, barlari bor. Nexia Lacetti'de barlar o'rnatilgan mana do'stlar, ichki holatlari. Lacetti'de chexollari ham, to'rt chexollari ham qo'yilgan ekan do'stlar. Xo'p, egalaridanmi aka yo tirichilikmi? Tirichilik, yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana gaz balonlari. 100 ta temir metan o'rnatilgan. Mana orqalari. Aka butunmi? Butun, butun aka. Butun ha? Xudo shilib turib ko'rib olaveramiz. Tayyor. Zapaskasi yetib olishga bemalol yetadi. Ha, do'stlar. Xudo xolasa kraskasi necha foiz aka? Kraskasi shu qonda qanotini onda eshikda shunda o'tgan. Shomonda darvoza yopilib yetib, qirib olgan. Qirib olgan, ichiga o'tganmi? Yo'q, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Bexijolat tekshirib olaveramiz, xudo xolasa. Любой ustaga borib tekshirib ko'rar ekansizlar, do'stlar. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxi aka 5000 kelishamiz. 5000 kelishamiz, to'rt atrofida telefon qilsak tepasi chasi variantini beraveramiz. Icha pichasini misol uchun 2000 puli bo'lsa, variantga ham nasiy savdoga kelishdi imkoniyati bor ekan. Bankka ham beraverar ekansiz. Xudo xolasa bankka ham imkoniyati bor. Boshqa mashinaga, batteriyaga? Batteriyaga ham Nexia bo'lsa kelishaveradi. Nexia bo'lsa kelishaveradi. 2000 farqi yo'q. Farqi yo'q xudo xolasa. Bozoringizni bersak aka, sog' bo'ling. So'ragan obunachilarimiz uchun, sarig'idan so'ragan obunachilar uchun mana 2010-yilda ishlab chiqarilgan, holati yaxshi holatda Dons motor, 3-chi pakalenar reduktorimiz, gidrolika, akkumulyatorlari yaxshimi? Yangi. Yangi akkumulyator. Aka egalaridanmi, tirichilikmi? Egalaridan. Balonlari yaxshi, hadoylari yaxshimi? Yaxshi. Hadoylari yaxshi. Yurgani qancha? Yurgani 200 mingdan jiddiy oshdi. 200 mingdan jiddiy oshdi, mana do'stlar. Ichki holatlar, tayyor litsenziyalari bilan billa. Mana do'stlar, 201 ming kilometr yurgan. Mana toppa ko'rinishlari, sizdinglarini chiroyli qilib, chexolla taqib qo'yibdi. Orqalarini ko'rsak, ko'prik tashab qo'ysa bo'ldi deganda xolasa. Ana açıldı. Tonli kraska qorilibdi. Suvaylarigacha. Mana dostlar, ya mana. Dostlar zapaskalari bor, yurgan tushgan, suzuq o'chgan, xolos, xudo xolasa yetib olishga bemalol yetadi. 100 talik temir meta o'rnatilgan. Qattiq dari yo'qmi? Yo'q, qattiq dari yo'q. Lanjeronlar butunmi aka? Lanjeronlar butun. Xo'p. Narxini qancha deyapsiz aka? 4.5. 4.5 ming kami bor. Aka. Qanchalar atrofida telefon qilaylik? Turlarga, aqan turlarga bitib qoladi. Aka, bitta baho so'rayman mana. 2 3 8 ga berasizmi aka?
Ulan görüş gerek. Ulan görüş gerek. Riyan cazmanımız bu. Dağılası Riyan ne oluyor ki adamı var. Oşan atrafıda geliş planımız mı dağılası? Dağılası. Dağılası geliş planımız. Başka maşına gibi artırken? Yok. İnki öneti yok. Fakat nakbul gerek. Egelerden, dekollerden dostlar. Bank veriyordu ularge. Banka hem geliş mümkün. Dağılası. Meyle. Lekin ulan namı görüş gerek. Ulan ya namı görüş gerek. Giren devirinizi beri uğraşsın. Ne doğru? Giren deminiz ki olsa böyle uğradı dostlar. Yolda kalıp geliştirip edirlerdi Allah olasın. Bazar izi verirseniz sağ olun. Aburacılarımız için nabattaki Cobalt avtomaşinimiz 2013 yılda işlep çıkarılırken kraskası tozda. Yürgen'e kaç ettiniz ki? 180 mi yürgen? Balonları yakış kol etti. Hadoyları yakış. Mumar asfotu yok değil yaptı. Motor açılmadan. Bana dostlar. İkinci payısı. Ha, üçüncü payısı. Üçüncü payısı bana yıltıraları var. Cüdayım çıraylı, komfortlu. Bana dostlar. Egelerden tırçılı bas, ha ki? Tırçılı bas. Egelerden dostlar. Hop. Az oldu arkasını görmemiz. Oldu arkasını görmemiz. Ben gel, doğrusu şuna kadar sivet yok adı. Hıda olası niyet kılıyordum. Şuna kadar maşineler alıydı. Sizler ama alıylar. Hıda olası sizler kotak beğeninde bana ama alıy. Bir yanım abi yon motor. Kondisyoner. Gidralika. ABS sistemi. Bugün de motor rasxoti yo'q, 3-pakalini reduktorimiz bor. Bo'lganda ham mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, orqalarini ko'rsatsam. Balonlari mana do'stlar, 14lik. Kunho, Kunho'dan ekan do'stlar. Orqasini hozir ochamiz, pultda ekan. Pultda hozir ochamiz. Oba. Chiqa qol endi. Chiq, chiq mana pultlari do'stlar. Ana oldun orkana basıp durduk, açıldı. Kalitini koyup yağımız. Sırası. Oba. Ana orkaları. Borsatsam sırarge. 100 talik, 90 talik temir metanaken. Bana zapaskaları zıgı uçken halos. Bir madde, yarım madde çüşken eken. Zıgı uçken halos eken. Hop. Petin örek topke. Sizinle yakarılgen cahayı yok eken dostlar. Daveriniz ki en verirli uğradı mı? Yok, Afarmenliğe verirli uğradı. Narkını kaç ediyor musunuz? 78 kem var, yok ki ne fikir. Barter üstü gibi yasa. Barter gibi hem keliştiğin köneyatı var, üstüden kelişiyle uğrarken dostlar. O zara ajdaniyası? Yok, ajdaniye yok. Bank? Bank yem yok. Yok, bank. Fakat nahtbülge kelişilerken dostlar, Egelerden yolda kalıp keliştirilirlerdi. Barterge neksikkiye keliştiğin köneyatı var eken. Naxta olayken adamlar, telefon kılıçları mümkün. Bozorlayın versenken sağ olayla. Dostlar, Jeep sorayken abunatçılarımız için Jeep avtomaşinası, Karanda Jeep avtomaşinası dostlar. Körülerçi, halat ideal halatta Egelerden Semyonli maşine desem adaşmagan bulaman dostlar. Aldıyam, orkasıyam tortadı ki. Aldı orka tortadı, tağdı. Tokkayam torturadı dostlar. Yoppa korunuşları, bana bu tamamen korunuşları. Hazır ko'rsatamiz bir boshdan. Aka daveringizga ham beraverasizmi? Daveringizga ham beraverasizmi? Daveringizga ham berilar ekan. Mana sekin bir boshdan ko'ramiz hozir motor qismlarini. Juda ham ideal holatda ekan. Umuman rasxoti yo'q mashina ekan. Hozir ko'ramiz ichkarilarini. Yurgani qancha aka? 151 000 km yurgan. Xo'p, mana ichki holatlari do'stlar. Yoppa ko'rinishlari. 93. yılda ishlab chiqarilgan ekan. Hech bilmaganmi? Hozir bilamiz aka. Orqadan. Qaytdi mashinasi ekan. Bu og'a akamizdan. Mana orqadan ko'rinishlari, mana do'stlar. Hop, 93. yildi dizmi aka? Ha, o'zingizniki. O'zingiz tergansiz. O'zimning nomimda zavodskiy shunaqa. Ha, zavodskiy shunaqa. Koreyski. Koreyski. Koreyski ekan do'stlar. 11 ming so'ralyapti. Kami bor ekan, ha? Xudo xolasa. Oldi kapotni ham ochaylik aka. Oldi kapotni ham juda ham boshqacha ochilar ekan, do'stlar. Bu yerda tortamiz, mana do'stlar. Bu tomonini ham tortiladi. Tortib ochilar ekan, do'stlar. Sharaq-sharaq basagan mashina juda ham ideal holatda ekan. Motorda rasxoti yo'q, aka? Yo'q. Motor rasxoti yo'q, yiliga nisbatan juda ham ideal mashina ekan. Derkor akkumulyator, bo'lganda ham mana yoppa ko'rinishlari, do'stlar. Motor yaprastiroq, mana. Простой дизель.
Prostoy dizel. Dizel de yuradı. Dizel. Başka motorga almıştırsa hem buladın mı? Buladı, buladı. Başka motorga? Halesa Hyundai, halesa Kia, halagen motorunu koysa buladın. Belki menleştirip halagen motoru da bassa buladın, hala halesa. Ne diyorsun buladın? Kança diyorsunuz? $11,000. $11,000 kamı var değil yaptı, ha ki? Kança ge vermez, sırp olmasa ki? 8'ge verilmedi. 8'ge verilmedi. Cinde koşulsa keter, hala halesa. Başka maşına ge bertergen keleşemiz mi, dev olarken? Devoga kelishmaymiz. Boshqa mashinaga umuman kelishilmaydimi? Faqat naqd pulga. O'zaro variantga kelishsa bo'ladimi? Nasr savdoga? Beradigan puliga qarab turib kelishdi. Beradigan puliga qarab turib kelish imkoniyati bor ekan. Bularga bank berilmaydi, do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Juda ham ideal mashina ekan. Holati ideal. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Obunachilarimiz uchun Nexia 3 avtomashinasi nechinchi yil aka? 2020'de işlep çıkarılığa yürgen hem ozakende değil mi ya? 5300 km yürgen balonları bana dostlar. Yakşı ideal halatta kumkuma iken dostlar. Hop, ikinci peyse mühanike dostlar rullar düşürüp kurtarılıp tepe paske boladı. Bana içki halatları dostlar barlar unlatılgen. Audi sistemlerine Allah arkasını görsek. Aka egalardanmi yotirishlimi? Ha, shu. Nomda generalni, xolasa generalni qoladi, xolasa o'tkazib oladi. Xudo xolasa. Hop, konditsioner, 1.5 motor, 16 klapan, 4 poshin, gidravlika, ABS sistemasi bor, motor rasxot yo'q, yangi mashina. Tizilgan, qirilgan joyi? Top toza ekan do'stlar. Naqa narsalarni qo'yib kelib chiroyli qildi. Hop, spoilerlar o'rnatilgan, o'rnatilganda ham dokument chetda bitib turadimi? Daki men shetda bitadi. Hali gaz o'rnatilmayaptimi? Mana do'stlar. O'zi benzinlar ham xudo xolasi tushyapti. Ha, arzonlashib qoldi ancha. 3300 ma. Zo'r arzonlashib qoldi ancha. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 8600 tushib beriladi. Qanchaga bermaysiz aka? 8300ga bergani yo'q buni lekin. Bermagan narxingizga? Jindek qo'shsa bo'lamiz. Jindek qo'shilsa ketarkan-a. Boshqa mashinaga barterga? Yangi Damas bo'lsa 2020 barter qilamiz, qo'shimchasini beradi-da. Ustiga kelishilaveradi, xudo xolasi. Yarim pulimiz naqd bo'lib, o'zaro ajlanaga. Unga bo'lmaydi lekin. Nasiya savdoga imkoniyati yo'q, xudo xolasa. Bankka endi buni olganiga qo'yib, agar nima bo'lsa olaveradi bankka. Xolasa olaveradi. Hozir beatkas 11 milloncha, 15 milloncha beryapti. Mashinani o'zini qo'yib. Agarda kapiliz bo'lsa, kapil qo'yib turib, olsangiz, qancha desangiz olsangiz bo'lyapti, do'stlar. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Lacetti avtomashinamiz rangi oq svetda, dokumentimiz chetda bitaveradimi aka? Dokument chetda bitaveradi. Nechinchi yil? 11. Yurgani qancha? 365. 365 ming yurgan, motor bo'lgan, bo'lmagan? Yo'q, qilinmagan. Qilinmagan. Mexikal pultlari bor ekan. Mana ichki holatlari. Birinchi paysi 2 toza. Toza 2. Ha mana do'stlar, rullari ko'tarib tushirilyapti. Hop, mana barlari, audio sistemalari, mana do'stlar. Mana ichki holatlari yaxshi. Aka egalardanmi, tirichilikmi? O'zimizdan. Egalardan. Xudo xolasa, o'zimizdan deyilyapti. Hadavoyda ishi yo'q, xudo xolasa. 1.8 motor, 16 klapan, 4 poshin. Gidravlika, akkumulyatorlarimiz yaxshimi? Yaxshi. Akkumulyatorlarimiz yangi. 3-3 pakalidan reduktorimiz. Konditsionerlarimiz taylari ishladimi? Ham yo'q ishlaydi, xudo xolasa. Motor rasxoti, abtor rasxoti yo'q. Kraskasi nech foiz? Kraskasi mana bu tomon ketmoqchi bo'ldi. Mana shu tomonda. Shu yerda jindek old eshikda bor. Old eshikda shu yerdami? Ha. Shu yerda petnosi bor ekan, do'stlar. Boshqa joylarda yo'qmi? Yo'q, o'sha kalenkalari bo'lgan. Kalenkalari bo'lgan. Hop, mana bu orqalaridan ko'rinishlari, do'stlar. Davernskiy ham berilarmi? O'tkazib berilar ekan. 100 talik temir metan shumka qilingan, butunmi orqalari? Butun. Butun. Yana bir qator ko'rib olaverasizlar do'stlar. Balonlari yaxshi holatda, yetib olishga bemalol yetadi. Aka narxini qancha deyapsiz? 7.5 ming so'rayapti. 7.5 ming kami bor. Aka nahardorimiz bor. Ular oldi qo'shdi qilmaydi. Nahardorimiz bor. Oltini atrofida kelishamizmi? Sizga tepasida. Yo'sha 7.5 ga o'tib beramiz. 7.5 ga o'tib beriladi. Qanchaga bermaysiz? 7 ga berilmagan. 7 ga berilmagan. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q.
kelishilmaydi. Yarim pulimiz naqd bo'lsa? Yo'q, naqd beriladi. Bankgacha. Faqat naqd pulga kelishlar ekan do'stlar. Egalardan, dehqonlardan do'stlar yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Bozoringizni bersan aka, sog' bo'ling. Obunachilarimiz uchun Lacetti avtomashinasi ko'ringlarchi do'stlar. Dokument shetda bitadimi aka? Beginiradi. Shetda bitaveradi. Xudo xolasa kelinlar ekan. Er-xotin rozichiligi bor. Xudo xolasa nechinchi yil? 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha? 225 ming yurgan sakadiskalik balonlari 400 dollarcha bo'lsa kerak shu sakadiskasini o'zi. Navor o'tishning mana do'stlar Malibu rullar qo'yilgan, chiroyli. Mana bu yerga boshqacha did bilan ishlangan ekan. Poliklar tashlangan. Mana do'stlar, ichki holatlari, mexanika. Oh, monitorlari ham bor ekan. Hop, deganday. Injektor metan. Injektor metan ekan. Hop, davinskiyam beraverasiz, xudo xolasa. Davinskdan davinskiyam berilar ekan. 18 motor, 16 ta klapan, 4 ta poshin, Eurotor, italyanskiy gazimiz, ABS tormoz, gidravlika, Derkor akkumulyatorlarimiz bilan billa, xudo xolasa. Konditsionerlari bor, ishlaydi. İşler ekan do'stlar. Kraskasi necha foiz aka? Shu yerda jinli petnosi bor. Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan tekshirib olaveramiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Orqasini ozochsak, orqasini mana. Mana qalampir o'rnatilgan ekan. Archa deydimi, qalampirmi? Bu orqasida narsasi bor ekan, 100 talik temir metan zapaskalari ham bor-a. Zapaskalari ham bor. Hamma yo'g'i joy-joyida. Behijolat, xudo xolasa. Zaytivit kamerasi mana bilan. Narxini qancha deyapsiz aka? 7.5 kami bor. Aka bozor jinda tashadi, yo'lida qilaylik. Qanchaga bermadingiz? Bu hali endiroqda keldi. Birinchi bozori yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Boshqa mashinaga barterga? Barterga ham kelishilaveradi. Yarim pulimiz naqd bo'lib, o'zaro nasiya savdoga? Bankga kelishilaverar ekan do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Tirichilik egalaridan. Tirichilikda. Tirichilikda ekan do'stlar. Bozoringizni bersak aka, sog' bo'ling. Cobalt so'raga obunachilarimiz uchun mana Cobalt avtomashinasi 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 220. 220 ming yurgan. Hop, ikkinchi payisi. Hop do'stlar. Yiltiralar qo'yib, chiroyli qilib 3-3 payisiga o'xshatib beribsizlar aka. Bittayni ikki nuqtasi qolgan xolos. Balonlari yaxshi holatda, xadavoylari yaxshimi? Xadavoylari yaxshi. Motor ochilmaganmi? Yo'q. Motor ochilmagan. Oba, hozir ko'rsak endi oldilarini. Mana 1.5 abiyom, 16 ta klapan, 4 ta poshin. Hop. Konditsioner, bez konditsioner, gidravlikasi bor, 3-chi pakalina reduktorimiz. Mana do'stlar, ABS sistemasi yo'q. Standart tormoz deyiladimi shu? Standart tormoz. Kommentariyada yozishgan ekan standart tormoz deb. Bizlarcha standart tormoz, A5li tormoz bo'ladi. Xo'p, mana mexanika oyna ko'targichlari, mana do'stlar, ichki holatlarini saraplab chiroyli qilib berishibdi do'stlar. Video registratorlari ham bor. Mexanika korobka. Xo'p, orqalarini ozgina o'pkasini olsak, polik tashlangan. Polik tashlangan ekan, spoilerlar o'rnatilgan ekan do'stlar. Holati yaxshi. Bu yerda rax topchasi bor ekan, qilib berish kerak ekan. Oba, 90 talik temir meta o'rnatilgan. Oba, ochila qol endi, ochil. Sim. Zapaskasi bor, holati yaxshi holatda. Yetib olishga bemalol yetadi, xudo xolasa. Kraskasi necha foiz ekan? Kapotni betida. Kapotni betida? Petno rax topka? Qilib berilgan. Beti bo'lgan. Kapotni beti bo'lgan ekan, ichiga o'tmagan. Yo'q. Narxini qancha deyapsiz aka? 7 dan tushib beramiz. 7 dan tushib beriladi. Aka, obunachimiz uchun oqtaryapmiz. Cobalt. Yaxshi ekan sasta yanasi. Zo'r mashina. 6 dan atrofida kelishib olamizmi? Yo'q, 7 dan tushib beramiz. 7 dan jinda tushib beriladi. Boshqa mashinaga batterga kelishilaveradi. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga? Bank beradi. Bankga kelishilaverar ekan. Xudo xolasa, o'zaro 2-3 oyga variantga, nasiy savdoga. Bankga bo'ladi. Faqat bank orqali kelishning imkoniyati bor ekan. Bozoringizni bersak, sog' bo'ling. Bir dona kafil ham kerak bo'ladi. Bir dona kafil ham kerak bo'ladi. Bozorlaringizni bersan, Zaytivit kamerasi ham qo'shimcha ekan. Navbatlar bor. Xudo xolasa ekan. Bozoringizni bersangiz, telefon. Mana do'stlar, navbatdagi Nexi 2 avtomashinamiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekonom variantda motori.
kanistaner gidirerken var. Üçüç pakeline reduktorumuz var dostlar. Balonları yakışık olattı. Hadi oyları yakışık mı? Hadi oyları yakışık. Bana içki konatları dostlar. Bana dostlar. Abi yürgen kanca ege? 370 mi yürgen motor bugün mü? Motor bu mu ege? Apketkeden motor bu mu ege? Spoilerler onlatılırken. Daverizken beri orası mı? Daverizken beri orarken. 100 TL'lik demir metan zapaskaları var. Yeti olışke beymon ol yetadı dostlar. Arkalarını tutun için. Bana dostlar. Arka tay kısımları. Göründüğün gibi. Göründü diğim bittemem. Şimdi hayacan bası yaptı yani. Yük bası yaptı. Kara tur genç adamlar. Hop. Eken arkını kanca da yapsız? 5000. 5000 kamı var. Kiraz kiraz kanaka? Kapat kırlı eşkita var. 30 faiz dediğimiz mi? 30 faiz. 30 faiz. Kiraz kiraz var. Eken turda yanı belirde gelişeylik. Tur tepara da yapışalım. Tur tepası da gelişeğimiz kanca gibi vermeyiz eken? 42'ye verilmedi. Vermeyen narxingizga narxsiz ketadimi? Ketaveradi. Davolsa ketar ekan dostlar. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Kelishilmaydi. Yarim pulimiz naqd qolganini variant o'zaro nasiya savdo imkoniyati? Kelishamiz. Kelishdi imkoniyati bor ekan. Va boshqa mashinaga ham imkoniyati bor dizmi aka? Yo'q. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Mana dostlar, Nexus 2 so'raga obunachilarimiz uchun navbatdagi Nexus 2 avtomashinamiz. Ko'ringlarchi, nechinchi yil aka? 2010 yılda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 320. 320 ming yurgan, motor bo'lgan bo'lmagan? Motor bo'lgan, olib ketgandan chiqqan, Dons motor, 3-chi pakalina reduktorimiz, gidravlika. Xo'p, holati yaxshi holatda, akkumulyatorlarimiz yaxshi, ha? Yaxshi. Akkumulyatorlarimiz yaxshi. Daverinskiga ham berasizmi aka? Daverinskiga ham berilar ekan. Xo'p, kraskasi qanaqa? Kapotda bor. Aha. Shilingan chiqilgan. Shilingan chiqilgan. 10 kirillada bor. 10 kirillada bor ekan. 10 chap kirillasida bor ekan do'stlar. Xo'p, ichki holatlari mana do'stlar, mexanika, prostoy salon ekan do'stlar, prostoy, bez konditsioner. Mana ichki holatlari, audio sistemalar do'stlar. Xo'p, poliklar, chuqurlar qo'yilgan ekan, xudo xolasa. Aka tirichilikmi yoki egalardanmi? Spoilerlar o'rnatilgan ekan. Dekorlardan 100 TL temir meta o'rnatilgan damkrat kuluchi bor. Mana do'stlar, zapaskasi bor. Yetib olishga bemalol xudo xolasa yetadi. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? Endi 5000 dan o'tiramiz. 5000 kami bor deyapti. Aka, to'rda yonib elda telefon qilsak kelishib olamizmi? Tordu pasiga bo'lmaydi, to'rt tepasida kelishiladi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati yo'q. Qanchaga bermaysiz aka? Birinchi bozori 1 qo'l minilganmi? 1 qo'l minilgan ekan do'stlar. Egalardan, dehqonlardan yo'lda qilib kelishtirib berishadi boshqa mashinaga barterga. Imkoniyati yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini o'zaro kelishsak, naqd pulga sotiladi xudo xolasa. Aka, bankgacha beraverasizmi? Banka vermedi. Yetmedi ha. Kafil bo'lsa beraveradi. Bitta kafil berilsa, bankdan beraveradi do'stlar. Bozoringiz bersa aka, sog' bo'ling. 105 Volga 105 avtomashinasi do'stlar. Nechinchi yil aka? 2008. 2008 eksport variantiga chiqqan shu, ha? Ha. Eksport variantiga chiqqan Euro 3. Balonlari yaxshi, hadovoylari yaxshi. Mashina ochiqmi? Hozi ochanlar, pardalari bor ekan, pardasini ham qo'shib berilaveradi. Xudo xolasa. Xo'p, mana ichki holatlarini hozir ko'rsataman. Mana do'stlar, egalaridan, dehqonlardan do'stlar, holati yaxshi holatda, konditsionerlari ham bor. Bor. Konditsionerlari ham bor, eksport variant Euro 3 dan. Xo'p, orqalarini ko'rsatsam. Klimat kontrollarigacha bor. Daverinskiga ham berasizmi? Daverinskiga ham berilar ekan do'stlar. Ushbu avtomashina avtostoyankada turibdi hali. Bozor ko'rgan yo'q xudo xolasi. 100 TL temir meta o'rnatilgan. Hop, tay qismlari butun holatda, yaxshi holatda. Damkrat kuluchi bor ekan do'stlar. Hop, yinalar kiryapti oyog'imga. Sekin qochib olsam nar yoqqa. Hop, deganda kraskasi qanaqa? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q to'g'ri. Bu yerda jindek bor ekan, nay tomonida kraskasi.
Zımızı motor, zımızı motor bas. Chrysler motor ekan dostlar. 2-ci paketlerinde reduktorumuz. ABS sistemasi ham bo'lish kerak. Adashmasam Euro bo'lsa. ABS sistemasi, gidrolikasi bor. ABS yo'q ekan dostlar. ABS sistemi yo'q ekan. Standart torumuz, kompyuter versiyada. Tagi paddoni nimami? Yelim paddondanmi? Yelim paddonligi ham bo'ladi. O'shanga qiziqqanim men ham. Juda ham zo'r tortadi. Yaxshi holatda. Narxini qancha deyapsiz aka? 5.5. 5.5 kami bor. Ha, nimaga? Nexia'ga Lacetti almashdi. Nexia'ga Lacetti ustiga kelishlari, xudo xolasa. 2008. Barterga imkoniyati bor ekan. Nasiya savdogachi. Nasiya savdoga. Misol uchun Lacetti deb berib turib, yo. Kelishib olamiz. Kelishib olar ekansizlar o'zlaring. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Bozoringiz bersin, do'a. Sog' bo'ling. 2 motor 12 so'ragan obunachilarimiz uchun mana bir boshdan Volga'larni syomka qilib ketyapmiz do'stlar. Nechinchi yil? 89. 89-chi yil. Mos korobkada ovoz yo'qmi? Yo'q. Mos korobkasida ovoz yo'q ekan do'stlar. Aka, tirichilikmi egalaridanmi? O'zimizniki. O'zlaringdan, xudo xolasa. Shu yerda bitta o'ranim dokumentlarimiz. General o'zimiz nomingizda. Er xotir rozichiligi bor. Er xotir rozichiligi bor ekan. Mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari. Nechtali korobka? 4-tali. 4-tali korobka. Zavodskoy 4-tali ekan. Xo'p, orqalarini ko'ramiz, oldilarini ko'ramiz. Bir boshdan. Xo'p, 100-talikdan nechta endi? 100-talikdan bitta. Bitta 100-talikdan. Ha, shaffof 100-talikdan, 100-talik kattadan ekan. Xo'p. Xo'p, kraskasi qanaqa ekan? Polni. Polni kraska, udarlari? Udar, qattiq udar yo'q, ichida yo'q. Qattiq udari yo'q, xudo xolasa. Motor rasxotimiz yo'qmi? Yo'q, rasxot yo'q, motor yangi qilingan. Motor yangi qilingan, obketkadan chiqqan. Obketkadan chiqqan. Obketkadan chiqqan. 5 oy bo'ldi, qilinganiga. 5 oy bo'pti. Akkumulyatorlarimiz yaxshi? Yangi. Akkumulyatorlar yaxshi. Gazlarimiz yangi stanovka bo'pti, xudo xolasa. Yangi stanovka. Propanida metan qo'ydi. Propanida metan qo'yilibdi. Hamma yo'g'i joy-joyida, xudo xolasa, harakatlanaveradi. Narxini qancha deyapsiz aka? 2000 deyapti. 2000 kami bor. Qanchaga bermaysiz aka? 18ga bermadim. Naqsanasa ketadimi? Ha, shunaqa atrofda. Shuni atrofida kelishib olamiz. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Kelishilmaydi. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganidan o'zaro kelishsak, nasiya savdoga? Yo, naqd pulga. Faqat naqd pulga kelishiladi. Porterga kelishib olishimiz ham mumkin ekanda, xudo xolasa. Xudo xolasa. Bozorlaringni bersak aka, sog' bo'linglar aka. Buragan mashinadan eng ko'proq chiqarishga harakat qilaman. 31 29. 31 29. Yili nechinchi yil? 94. 94-chi yilda ishlab chiqarilgan 14 li bano yaxshi holatda, yangi ekan do'stlar. Yurgani qancha endi? Yurgani 60 necha ming. 60 necha ming yurgan. Motor radnoymi? Motor radnoy. Mana do'stlar, audio sistema ham sразу o'chiramiz. Mana do'stlar, ichki holatlari. Hop, video registratorlari ham bor ekan-a? Video registratori bor. Ishlaydi hamma yo'g'i. Oldi orqasini shuni ochib bersangiz. Ko'ramiz do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari. Mana do'stlar. Hop. Bir boshdan chiqarib boramiz. Motor rasxoti yo'q. Yo'q. Motor rasxoti yo'q, injektor ekan-a? Yo'q, injektor emas. Ha, prostoy. Bu nimadirdi mashina otini? Tramblyor. Tramblyor, elektrotramblyor. Akkumulyatorlari yaxshi? Yaxshi. Akkumulyatorlari yaxshi. Motor rasxoti yo'qmi? Yo'q, motor rasxoti yo'q. Motor rasxoti yo'q, 3-chi pakalina reduktorimiz bor ekan. Holati yaxshi. Xo'p, mos korobkada ovoz yo'qmi? Korobka, 5 tali korobka. 5 tali korobka egalaridan, ha? Chaykan. Chaykan. Chaykan bo'lsa ekan do'stlar, 100 tali temir metan shumka bo'lgan. Mana kengina yuk tashdan aynan bo'laveradi, xudo xolasa. Xo'p, dokument chetda bitadimi? Ha, dokument chetda bitadi. Dokument chetda bitadi. Kira udarlari qanaqa? Ular oldi, oldi kapotda bor. Ichiga o'tgan o'tmagan? O'tmagan. Ichiga o'tmagan, tekshirib olaveramiz. Tekshirib olaveramiz. Ha, narxini qancha deyapsiz? 3000. 3000 kami bor. Kami bor. Aka, ikkinchi tepasida telefon qilaylik. Undan kinde baratroqni ko'rgan. Tepasida kelishamiz, xudo xolasa. Qanchaga bermaydi sir bo'lmasa? 25 millionga bermadi. 25 millionga bermadi. Jinda qo'shilsa ketadi. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Kelishilmaydi. Yarim pulimiz naqd qolganini o'zaro variantga qilsak, bo'ladi. Kelishilaveradi. Bularga bank bermaydi. O'zaro kelishish imkoniyati bor ekan. Bozoringizni bersak, sog' bo'ling.